Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilman. Allahümme arina al-haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a ve arina al-batila batilan ve rzuqna ijtinaba. وَجَعَلْنَا مِمَّنْ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ وَأَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ اَمَّا بَعْدَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُ اللّٰهِ تَعَلَى وَبَرَكَاتُ Sıracıdın Uşi'nin Badul Amali eserini okuyatken dedik buradalar. 22. baytımız. Allah Ta'ala adaletli ve rahmetli zattır. Sıracıdın Uşi ayetedi. وَمَا اِنْ فِعْلٌ اِسْلَاهُ ذَا اِفْتِرَادٍ عَلَى الْحَادِ الْمُقَدَّسِ ذِتَّ عَلِي Bu yan, ana şu hazır biz etken Mu'tazila fırkasının noto'g'ri akidelerine berilgen cevap. Olilik sahibi mukaddes, mahluklarının sıfatlarından hali hadige, aslah işi asla farz bo'lmaydi. Nazmi bayanı? Aslah işi farz emas ulug' xodiyga biror bir nuqsonsiz mutaoliyga. Bu bayt mana shu Mu'tazili firqasiga raddiya tarzida yozilgan. Mana Mu'tazila firqasini aytdik, noto'g'ri e'tiqodini odamlarga majburan o'tkazmoqchi bo'lgan. Mana 20 yil mobaynida Abbosiy xalifalarining qilichi bilan. Endi o'zlarini adolat va tavhid tarafdorlarini bilgan mana shu Mu'tazililar quyidagicha e'tiqod qilishardi. Ularning e'tiqodiga ko'ra Alloh taolo adolatli zot. Shuning uchun unga bandalarga yaxshi bo'lgan ishni ixtiyor qilishlik vojib bo'ladi deyishgan. Qaytaramiz. Alloh adil zot. Shuning uchun bandalar uchun nima yaxshi bo'lsa, shunday ishni qilishlik Allohga vojib deb e'tiqod qilishgan. Vaholanki Alloh taolo hech narsaga majbur emas. Alloh taolaning zimmasiga hech narsa vojib bo'lmaydi. Alloh nimani qilsa, xohlab qiladi. Alloh taolani hech narsa majbur qilmaydi. Ko'rasan, shu e'tiqodni hamchi bizning tilda talqat qilishgan. Hujjat dalil keltirgan Mu'tazililar aqli munozarada bahsi juda ham kuchli bo'lgan. Aqlli odamlar bo'lgan. Hujjat dalilni zo'r keltirgan. Bahs munozara qiladigan bo'lsa, o'tkizib qo'ygansiz. Lekin haqiqiy ilm egalari Imom Ahmadga o'xshagan kishilar bu yerda to'xtatgan. Shundaylar asosiy gap shuning ustiga ketadi. Banda uchun yaxshi bo'lgan ishni bandasiga qilib berishlik Alloh taolaning zimmasidagi vojib degan ular. Ularning asosiy da'volari shuki, solah va aslah Alloh taolaning zimmasiga vojib deyishgan. Solah degani yaxshi ish, aslah degani undan ham yaxshi ish. Alloh bandalarga faqat yaxshilikni ravo ko'rish kerak degan e'tiqod Mu'tazilaning e'tiqodi edi. Solah nima? Solah degani yaxshi ish, küfrni ro'parasidagi yaxshi ish iymon. Kasallikni ro'parasidagi yaxshi ish sog'lik. Kambag'allikni ro'parasidagi yaxshi ish boylik. Demek solah deganda shunaqa, yaxshi ishni ravo ko'rish kerak Alloh. Masalan, bir banda ro'parasida jannatga kirish yo do'zaxga kirishga o'xshagan ish turadigan bo'lsa, Alloh taolo bandani foydasi uchun uni jannatga kirgizish kerak, chunki bandani solahini, bandani yaxshiligini o'ylab ish qilishlik kerak. Jannatga kirgizish kerak deb aytishadi, vojib aytaradi. Aslah degani bu himmat ko'rsatish degani bo'lsa, bandaning xizmat qilgani uchun savob berish muqobilidagi xizmatsiz savob berish kabi, ya'ni ishning muqobilidagi undan-da yaxshiroq ishlar tushuniladi. Ular e'tiqodiga ko'ra yana agar banda uchun solah bo'lgan jannatda bo'lish yoki aslah bo'lgan oliy maqomda bo'lish turgan bo'lsa, Alloh taolo banda uchun ikkinchisini tanlab berish kerak, unga vojib deyishadi. Gap qisqasi Alloh taolaning abiyazin deyishadi. Alloh taolaning dolshin deyishadi. Alloh taolaning zimmasiga vojib deyishadi. Va albatta bu buzuq e'tiqodidir. Mana birodarlar, siz bilan biz ahli sunna val jamoa ekanligimizning dalili aqidada Maturidi yo Ash'ari aqidasini ushlaymiz. Fiqhi yo'nalishda 4 ta mazhabdan bittasini ushlaymiz. Mana shu siz bilan bizning ahli sunna val jamoa ekanligimizning dalili. Ahli sunna shular. Ahli sunna val jamoa ekanligining dalili ikkita qaynatani hammadan yaxshi deb bilishing.
ikkita kuyovni yaxshi ko'rishing va mahsiga mahs totishni joiz deb bilishing seni ahli sunna ekanligining dalili deyiladi. Ikkita qaynota kim? Rasulullohning eng yaqin ikkita sahobasi va qaynotasi Abu Bakr Siddiq va Umar ibn Xattob. Nimaga bularni yaxshi ko'rish kerak? Chunki shiyalar akalar mana shu ikkala ulug' sahobani yomon ko'rishadi. İkkita kuyov kim? Rasulullohning yana ikkita yaqin sahobasi Usmon ibn Affon, Ali ibn Abi Talib. İmam Ash'ari o'zi Mu'tazililardan bo'lgan. Bilasizmi shuni? Maturidiy İmam Ash'ari. İmam Ash'ari o'zi Mu'tazililardan bo'lgan. Lekin ularning e'tiqodlarini buzuq ekanligini, noto'g'riligini ko'rgandan keyin bundan qaytgan va bu e'tiqodni noto'g'ri ekanligini odamlarga bildirgan. Nima sabab bo'lgan Mu'tazili aqidasidan İmam Ash'ariy chiqib ketishligiga? Mu'tazilaning mana shu da'vosi har bitta odamga Alloh taolo eng yaxshi ishni tanlab berishligi lozim, Allohga vojib degan mana shu e'tiqodi ularni İmam Ash'ariyni ularni noto'g'ri ekanligini tushunishiga sabab bo'lgan. Mana shu masala haqida İmam Ash'ariy bilan Mu'tazilalarning yetakchisi Ali Jubboy o'rtasida bahs bo'lgan. İmam Ash'ariy aytayapti. Uchta odam haqida nima deysiz? Uchalasi ham vafot etgan. Bittasi mu'min holida, bittasi kofir holida, bittasi yosh bola holida. Jubboy javob berdi. Mu'tazilalarning peshvosi. Mu'min jannat bilan mukofotlanadi, kofir do'zax bilan jazolanadi, yosh bolaga jazo ham mukofot ham bo'lmaydi dedi. İmam Ash'ariy, agar yosh bola jannatga kirishni xohlasa, unga jannatga kirish mumkin emasmi? Jubboy, yo'q. Unga jannatga solih amal qilgan mu'min kiradi. Sen esa solih amaling yo'q deb javob beriladi. Yosh bolangni o'lib ketgan savob ish qilmagansan. İmam Ash'ariy, agar yosh bola ayb menda emas u. Agar men ham yoshligimda o'lib ketmasam, ulg'aysam, savob amallarni qilib jannatga kirgan bo'lardim desa nima deyiladi? Ali Jubboy aytdi. Alloh taolo unga aytadi. Agar sen ulg'ayganingda isyon qilib kofir bo'lib do'zaxga kirib ketishingni bilgan edim. Shuning uchun sen uchun foydali bo'lgan ishni berdim. Ya'ni yoshligingda seni vafot ettirib qo'ydim. Men yoshligimda o'lib ketganligim meni aybim emas u. Agar men ham balog'atga yetsam, katta bo'lsam, savobli ishlar qilgan bo'lar edim desa, nima deydi Alloh? Aytadiki, sen katta bo'ladigan bo'lsang, kufr ma'siyatga kirib ketishingni men bilganman. O'shuning uchun kufr ma'siyatga kirib, keyin do'zoxga kirganingdan ko'ra, yoshligingda o'lib ketsang, do'zoxga kirmasding, shu senga yaxshi edi. O'shuning uchun seni yoshligingda vafot ettirib qo'yganman deydi. İmam Ash'ariy aytdi, unday bo'lsa, do'zoxga giriftor bo'lgan kofir ham Parvardigor uni holatini nima bo'lganligini bilgan ekansan. Kofir bo'lishini. O'shuning uchun yoshligida o'ldirib, uni foydasiga ish qilsan. Meni ham kofir bo'lib do'zoxga ketishimni bilgansan u. Meni ham yoshligimda o'ldirib qo'ymagan ekansan-da desa nima degan javob bo'ladi dedi. Mu'tazil yetakchisi Ali Jubboy to'xtab qoldi shu yerda. Mana boshida aytdik-ku, banda uchun yaxshi ishni qilishlik Alloh taoloning zimmasidagi vojib degan e'tiqodini noto'g'ri ekanligi mana shu savol bilan ko'rinib qoldi ko'zga. Ana shundan keyin İmam Ash'ariy Mu'tazili firqasini qarashlarini chuqur tahlil qilib, xato ekanini tushunib, omma xalqni ularni xato e'tiqodlaridan ogohlantirishlikka kirishgan. Mana endi Mu'tazili firqasini bu buzuq da'vosiga qat'iy dalillar bilan keskin raddiyalar berilgan. Shuning uchun O'shay rahmatullohi alayh mana shu buzuq da'volarning muqobilidagi ahli sunna va jamoaning qarashlarini qisqa qilib Aslah ishi farz emas ulug xodiyga biror bir nuqsonsiz mutoliyga deb bayon qilib qo'ydi. Xulosa Alloh taolo uchun biror narsani qilishlik vojib emas. Alloh taolo hech narsani qilishlikka majbur emas. Nimani qilsa Alloh o'zining ixtiyori bilan qiladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi, astagfirullah. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اگر الله خوهلگنه ده البته سیزلرنه بر امت قلگن بولور ایده لیکن او
özü xohlagan kimselerini yoldan ozdurur ve özü xohlagan kişilerini doğru yolga hidayet kılır. Elbette sizler bu dünyada kılıp ötken işinler hakkında sorulursuzlar. Yani eğer Allah xohlagani da yeryüzündeki hemen adamları bitti millet, bitti halk boyarıda. İhtilafan bulmasıdır, bölünüşen bulmasıdır. Lekin o zatın hikmeti ilahiyası bunda buluşunu xohlamadı. Ayrım adamlar ihtiyar kıladı hidayetini. Allah hidayet kıladı onlarını. Ayrım bandalar zalalatını ihtiyar kıladı, Allah da özünü xohlaga taşıp koyadı onlarını. Bu ayette bende üçün en yakşı ve en manfaatli bo'lgan hidayetinin Allah Taala'ya vacib emasligi, belki xohlaganini zalolatga ketkizishi ve xohlaganini hidoyat qilishi bayon qilinmoqda. Alloh bir bandani hidoyat qilgan bo'lsa, Allohning fazli. Alloh bir bandani zalolatga ketkizgan bo'lsa, adolati. Tashab qo'ydi yordamsiz. Zalolatga qarab ketdi. Ibn Atolloh Sakandari rahmatullohi alayhi aytadi, Hikamolat oyada barcha narsalar Alloh taoloning xohishiga suyanadi. Uning xohishi esa hech narsaga suyanmaydi. Borliqdagi barcha narsalar Alloh taolo xohlaganligi sababli vujudga keladi. Allohning xohishi bilan bo'ladi bu dunyodagi hamma narsa. Alloh taologa esa mahluqotlarning xohishlarini vojib qiladigan bironta sabab bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo nimani xohlasa qiladi, nimani xohlamasa qilmaydi. Demek Alloh taolo bir banda uchun foydali bo'lgan ishni qilishlik Alloh taolaning zimmasida emas. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi.